assalomu alaykum aziz do'stlar hurmatli kanalimiz obunachilari men bugun ushbu video roligimda sizlar bilan birga internetda sarmoyasiz internetda sarmoyasiz ijtimoiy tarmoqlar orqali pul ishlash mumkin bo'lgan ajoyib bir sayt haqida sizlarga qisqachagina ma'lumot berib o'tmoqchiman sayt manzili albatta video ostida bo'ladi o'tib bemalol pul ishlashingiz mumkin ushbu saytimizning nomi GetLike bo'lib bu sayt -like bu say orqali biz instagram va kontakt ijtimoiy tarmoqlarimiz orqali saytdan sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin bu yerda biz qana qilib pul ishlashimiz mumkin turli xil profillarga podpisatsiya bo'lamiz layklar like bosamiz друзья qo'shamiz mana shunaq qilib biz mana shu saytdan sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin bo'ladi buning uchun biz birinchi navbatda ushbu saytdan ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi buning uchun zарегиiсtтрироваться tugmasini bosamiz va bu yerga registratsiya bo'limiga o'tib elektron pochtamiz manzilini birinchi yo'lakka yozamiz keyingi yo'lakka parol yozib bu yerga parol yozamiz va podverdit parol yozamiz ya'na ushbu yuqorida yozgan parolimizni qayta yozib зарегистрироваться tugmasini bosib ushbu saytdan ro'yxatdan o'tamiz saytdan ro'yxatdan o'tib bo'lganimizdan keyin выхod tugmasi orqali o'z profilimizga tashrif buyuramiz mana biz profilimizga ham kirib oldik endi do'stlar qarang biz bu yerda birinchi navbatda nima ish qilishimiz kerak birinchi navbatda ushbu saytdan ya'ni elektron pochtamizga biz ro'yxatdan o'tgandan keyin bular aktivatsiya uchun xat jo'natishadi ushbu xatni elektron pochtamizga kirib ushbu xatni ustiga bir marta bosamiz va profilimizni o'zimizga tegishli ekanligini tasdiqlashimiz kerak bo'ladi va bu yerda tasdiqlaganimizdan keyin qana qilib pul ishlashimiz mumkin birja задания ustiga bir, şey bir marta bosamiz va mana bu yerda ko'rsatilgan turibdi instagram vkontakt instagram tarmog'ini ustiga bir marta bosib mana bu yerda mana bosganimizdan keyin zadaniyalar chiqib kelyapti mana zadaniyalar tiq qilib yotibdi еще задания еще задания заданияlar juda ham ko'p birinchi navbatda bu yerda biz nima qilishimiz kerak ijtimoiy tarmoqlarimizdan instagram ijtimoiy tarmog'imizdi bu yerda profilimizni ulashimiz kerak bo'ladi profilimizni ulagandan ula keyin mana bu yerda задания chiqib kelaveradi заданияni qanaqa qilib bajariladi задания ustiga bir marta bosamiz va выполнить tugmasini bosamiz va bizni mana instagram tarqoqli tarmog'i orqali mana shu profilga o'tkazdi va bu profilga biz podpisatsiya bo'lishimiz kerak podpiska tugmasini bosamiz orqaga qaytamiz проверять tugmasini yana bir marta bosamiz ozgina kutamiz mana задание успешно выполнено bizning balansimizga to'qqiz копейк kelib tushdi shu ishni yana bir marta takrorlashimiz mumkin проверка выполнить задания mana подписаться yana orqaga qaytamiz проверять ozgina kutamiz проверка выполнение задания Задание успешно выполнено biz ushbu заданияni bajardik bu yerda задания lar juda ham ko'p va har soatda takrorlanib turadi keyin bu yerda yana bir narsa saytga do'stingizni taklif qilib u yerdan ham yaxshigina daromad olishingiz mumkin buning uchun партнерка bo'limiga kiramiz va Və... reklamni material ustiga bir marta bosamiz mana bu yerda bizni партнерский ссылкаmizni topishimiz mumkin do'stlar bu yerda партнерский проgramмаsi bularda juda ham ajoyib вообще bomba партнерский programma ellik foizlik партнеркаda bular ishlaydi ushbu sayt misol uchun siz ushbu saytga do'stingizni taklif qilib uning daromadidan ellik foiz olishingiz mumkin bir narsa yodingizda bo'lsin hech qachon sayt o'sha do'stingizni ishlagan pulidan sizga to'lamaydi sayt bu narsani faqat o'z cho'ntagidan to'laydi nima uchun siz ushbu saytga o'sha do'stingizni taklif qilganingiz uchun sizga ellik foizlik referalniy programmada sizga pul to'lab beradi mana shu joylari ham bor keyin ishlagan pulimizni qanaqa qilib chiqarishimiz mumkin bu yerda vыvesti bo'limiga kiramiz va mana bu yerda ko'rsatilgan turibdi vivod bo'limiga bir marta bosamiz va mana bu yerda bizga hammasi ko'rsatilgan sizda qanaqa кaшелог bo'lsa o'sha kahелогni ustiga bir marta bosasiz va bu yerga pier misol uchun pire pir raqamni kiritasiz va soxranit qilib qo'yasiz keyin summani yozib отправить заявка tugmasini bosasiz kiwi bo'lsa kiwi yянdeks denьgi bo'lsa яндекс деньги sizda o'zingizda qanaqa koshelok bo'lsa o'sha koshelokni kiritib soxranit qilishingiz kerak bo'ladi saytda minimal summa yuz rubl hisobingizda yuz rubl yig'ilgandan keyin ushbu saytdan bemalol pul chiqarishingiz mumkin sayt hozirda yangi yangitdan ish boshladi va sayt yuz foiz to'lab kelmoqda saytni barchangizga taklif qilib qolaman agar videolarimiz yoqqan bo'lsa sizdan bir dona layklaringizni like ayamay bizni qo'llab quvvatlashingizni so'rayman kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatib boring boringizga shukur aziz do'stlar Xayr, rahmat. katta rahmat joningiz sog' bo'lsin